Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kanalimizga xush kelibsiz aziz muxlislar. Siz bilan Anvarxon Poshsha. Mana Sent-Luis shahrining shinam go'shalaridan biri bo'lmish. Mana shunday go'zal joyda biz 2 yoshning to'yiga guvoh bo'lmoqchimiz. O'zbekistonlik Charasoy, ham Xorazmlik hamda Namanganlik Shohrux beylarning to'yi. Mana bu xonadon Charasoy yashaydigan xonadon. Bu yerda to'yning shukuhlari bar ko'rib turibdi. Biz mana shu xonadonga kirib boramiz. Mana Charasoyni yashab turgan xonadoni. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Bechirar ekan salom qilasiz ekan. Bu kelinimiz Charasoy. U student. Sent-Luis universitetida o'qiydi, bakalavr bosqichida. Mana kuyov kortejlari ham yetib keldi. Kuyovimiz Shohruxbek shu universitetning magistratura bosqichini tugalladi. Kuyov jo'ralar mana ko'chada o'yin qilishmoqda. Endi esa eng qiziq marosim o'zbeklarimizning qiz bekitlar marosimi bo'ladi. Bekim. Taras Bekim. Yo. No. No. Only cash. No, это были слатазлы? No.
kelishga kattalar duolar qilib, ota-onalari ham telefon orqali duolar qilib, ularga ruxsat berib, hamma xonadondagilar kuzatib qolishdi. Endi esa kelin-kuyov parkda o'rtoqlari bilan vaqtlarini chiroyli qilib o'tkazishadi. Har xil o'yinlar bilan. Siz unga qaraysiz, sancha anaqa sizga qara. Tortinglar, давайте, kelinglar. Bo'ldi, turadi, charoz deyman. Take the picture. You can. Okay, thank you. Sizlar tortinglar shoh. So you have to take picture all of them. Do it, man. Aziz va qadrli mehmonlar va yaqinlar, bugun biz guvoh bo'layotgan kun Shohrux va Chirozxonlarning nikoh va baxt kechasiga yig'ilib turibmiz. Bu chinakam baxt, sevgi va birlashuvning tantanasi. Endi davramizga 2 yoshni taklif qilib olamiz. Ular yangi hayot yo'lini birga boshlamoqdilar. Ularning har bir qadami baxt va saodat, salomatlik va fayz va barakot bilan to'lsin. Assalomu alaykum and good evening dear family. Davraga kelin-kuyov do'stlari qurshovida kirib kelishdi. Hamma o'rindan turib ularni qarsaklar bilan kutib olishdi. Yor uyiga kelin poshsha Ibo bilan kelibdi. Kuyov tira yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Boshiga baxt qushi qo'nib, humo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonda nur taralib bir zumda, go'yo kuyov Tohir bo'lib, Zuhro bilan kelibdi. Sadoqati chiroyiga, yoshligiga ko'rk qo'shib, andisha-yu odob degan sarpo bilan kelibdi. Mana ular davraning to'riga, kelin-kuyov uchun atalgan joyga yetib kelishdi. Kelin poshsha endi to'ydagi davradagilarga kelin salom qilmoqda mana. Erishib yurish nasib bo'lsin. Ilohim qo'sha qarib, o'zinglar xohlagan orzu-niyatlariga erishib yurish nasib qilsin. Amin. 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 Amin.
bo'lgan yugurib xizmat qilganlar shirin salom qiladi ibodalarga qabul aylang jonlar sizga salom yor Dildoraxon Kamolaxon Dilshodaxon Yulduzxon o'zimga ham salom Yelkadoshlar, qarindoshlar, quvonchimizga sherikdoshlar, yaxshi yomon kunlarda doim birga doimlar kelin salom qiladi. Qabul bilan elinadi, qabul aylang aziz qarindosh sizga salom yor. Namangandan bo'lsa ham Shohruxbekka qarashgan kostyum shimlar yarashibdi, rosa qizlar qarashibdi. Birorta qizga qaramasdan Sharofxonni tanlagan Shohruxbekka bir salom, kuyovimizga yana salom. Chiqing bilan mehmonlar, kelin salom tamom bo'ldi. Kelin salom qiladi, ibodalar egaladi. Qabul aylang mehmonlar sizga salom yor. Qabul aylang o'tirganlar sizga salom yor. Kelin yana barchaga ta'zim bajo etdi. Kuyov bola esa o'z so'zlari bilan to'yga ishtirok etganlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Mana to'yimiz ham nihoyasiga yetdi. Biz 2 yoshga ulkan baxt hamda solih farzandlar tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bu Amerikadagi o'zbek yoshlarining to'yi edi. Sizlarga yana qanday videolar yoqadi? Iltimos fikrlaringizni bildiring.